Assalomu alaykum. Navbatdagi Turkafon obyektimiz Jondor tumani Navgati mahallasiga bo'lib o'tdi. Xonadon egalarini talab istaklariga binoan aytgan fasonlarni ana shunaqa zo'r qilib, maksimum ideal darajaga keltirib berdik. Juda chiroyli va o'ziga xos bo'lib chiqdi. Va yana biz sizni joyingizga qarab fason taklif qilamiz. Aytganingizdan ham juda go'zal, chiroyli bo'lib chiqadi. Tunkafon Jondor jamoasi siz orzu qilgan go'zallikni ro'yobga chiqaradi. Bizni kuzatishga davom eting, biz siz uchun faqat xizmatda. Ha, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Ishimiz juda sifatli bo'lib chiqdi. Xudoga shukur. Hammasi aytganimizdek чётко keldi. Bir to'da леса lar xizmatda. Леса larimiz ham o'zimizdan. Mana bu ana yulduzcha kubiklar hammasi нержавейка dan bo'lgan. Filon нержавейка. Buni narxi ozgina boshqacharoq bo'ladi. Kirlari to'rtta свет bo'ldi. Стойка lari. Xo'sh. Подбой tomoni. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Bir xil идеальный bo'lib chiqdi, liniyalarga e'tibor beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamga telefon qiling, aloqaga chiqing. Ishingizni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Xayr, salomat bo'ling.